Hozir bizni huzurimizga ko'p erkaklar kelyapti. Kelayotganligini sababi ayolini xiyonatda ayblab kelyapti. Hatto o'z ko'zim bilan ko'rib, qo'lim bilan ushlab oldim ayolimni deyapti. Menga nima deysiz? Menga bir fatvo bering, men shu bilan yashaymi, ajrashib ketaymi deyapti. Men savolga nima hojat dedim. Yashaysanmi desam, endi nima qilaman? Ushlab olam bor-ku deyapti. Qarang, shu darajada dayus bo'lib ketgan. Dayus bo'lib ketgan. Nima uchun shariatda haromdan qaytariladi? Harom luqmadan qaytariladi. Nimaga? Haromdan yegan tanani qalbi Xudodan qo'rqmaydigan bo'lib qoladi. Bu bir, ikkinchisi rashk yo'qolib qoladi. Rashk tuyg'usi sizni bizlarni oxiratga iymon bilan birga olib ketadigan tuyg'udan bittasi bo'lish kerak. U minga chiqmaymizmi? Minga. Rashk bo'lish kerak. Juftimizni, ahlimizni rashk qilishligimiz kerak. Agar shu rashk yo'qolsa, jannat hidini ham hidlamaymiz. 500 yillik masofadan keladigan jannat hidini ham hidlamaymiz. O'sha ahlimizni qizg'onmay bemalol ko'chaga tashlab qo'ysak, nomahramlardan saqlamasak, qizg'onmasak, jannat bizlarga harom bo'lib qoladi, birodarlar. Yashaysanmi desam, nima qilaman endi, bolalarim bor-ku deyapti. Hali kuni biri kelibdi. Ayolim qo'shnim bilan zino qilib yurar ekan, shu hozir oshkor bo'ldi, ma'lum o'zi tan oldi deyapti. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam begona uzoqdagi yashaydigan 10 ta ayolni zino qilgandan ko'ra qo'shni bilan zino qilishlikni gunoh og'ir deganlar. Chunki qo'shni qo'shniga har kuni ko'z tushadi. Har kuni ko'rib turadi mahallada, ko'cha quyida. Gunohi 10 ta begona ayolni zino qilgandan ko'ra og'irroq deganlar. Ertadan boshdagi tomirlari qisib, qisilib qolgani sababli boshiga kuchli kuchli jinalar olar ekanmiz. Sizlardan iltimos qilaman, yordam beringlar. Qo'lingizdan kelguncha men katta yigit bo'lib Xudo xohlasa elimizga, yurtimizga munosib o'g'lon bo'lib voyaga yetib uyam yordam beradi. Inshaalloh shukurlarga yetkazdi. Qo'shnim bilan zino qilib yurar ekan. U qo'shnimni turqi tarovatiga qarasaz, odam qariydigan holatda emas deyapti. Lekin qaysi aql bilan shu bilan haligi jinsiy munosabatda bo'lib qana qilib maza qildi? Mani aqlim yetmayapti. Endi nima qilmoqchisan desam, "Endi nima qilaman? Ikkita qizim bor-ku, agar hozir buni hayda varsam, qizlarimni ertaga kim oladi?" deyapti, qarang. U badbaxt ayol shu ishni qilayotganda shu er mulohaza qilgan fikrni qilmagan, ertaga shu ishim oshkor bo'lib qolsa qizlarimni holi nima kechadi demagan. Sof savdoni ofisiga keldik. Soqolga bir oy bo'lgan mana shu holat. Hozir mana 2 oylik dori bilan masalaning rollarini olib ketyaptilar. Qosh soqol chiqarishi 5, 10, 15, 16% yillari. Semirtiradiganlar, protein, genlarni hamma turi ayol qizlarimizga ozdiradigan, sochini mustahkam qiladigan, uzun qiladigan hamma narsa bor. Semirishi qiynalayotganlar 200 dan ortiq parazitni tuxumi bilan tozalab beradi. Belni quvvati, prostatit, shamollashlar, har xil shu a'zolar bilan muammolar bo'lsa hammasiga dori bo'ladigan, ichish, chekishga tashlashga yordam beradigan. Rossiyaning hamma shahrida mana zakaz qilingan butun Rossiya bo'yicha dastavka, butun O'zbekiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston bo'yicha dastavka. Video pastida telefon nomerlar bo'ladi. Taqdiri nima bo'ladi deb o'ylab ko'rmagan, shuni qilgan harom ishni. Endi nima qilyapti desam, endi tavba tazarru qilyapti. Bor yo'qolsam bilan yashamayman desam, o'zimni o'ldiraman, o'zimni osaman, o'zimni yoqaman deb. Qo'rqayman endi o'zini o'ldirib yuborsa, tavba bu narsa men javobgar bo'lib qolmaydi. Men aytdim, qo'y ukam dedim, mani asabimni buzma dedim, bor. Men senga yashayam deyman, yashamayam deyman. Mendan bu to'rda men senga yasha demayman hech qachon, bor yo'qol dedim. Nima deysiz mana shunda? Qarang, xiyonatni ko'rib, bila turib bemalol. Xiyonat o'zi nimadan kelib chiqyapti? Mana hozir ko'pgina yigitlar Rossiyalarga ketib pul topaman deb ish qidirib, pul qidirib ketgan. Shular safarga ketishdan oldin mana imom domlalarimiz o'tirdilar. Birortasi, qoraka, men safarga ketyapman. Safar odoblarini, safar shartlarini menga ayting.
Ben kandok desem bana şu seferim şer'i sefer böyledi. Savab böyledigen sefer böyledi. Dip sonra gelme bir ortası? Sorama gel. Sorama gel. Böldü dua kılayım ben ket ya ben dedi. Sefer bu pul işlep geliyor bir yakışma şu inalemen falan kılamadım ketti. Sefer adabı braderler. Seferge ket yetken insan her kandok şeraitte. Bukhari ulamalarını patuaları bilen cari bugün törteşat var bittesi. İnsan üç gün ya ki üç günden aşık seferge keti etken bulsa ahli ayalını nefakasız taşlap ketmezlik şart kılınken. Sefer müddeti tört ay geçe. Tört ay geçe seferde yürüp o devlet tamamından kemendirof korkalik etken mi melek aşırışken mi? Ya ki başka bir muhim bir vazife bilen mi? Ya ki ticaret mi pul tapış mı? Tört ay içi de kayıtıp gelip ailesini berçe ihtiyaçlarını kondurup kemi kurslarını kılıp ondan kekin seferge çıksa bu şer'i sefer hesaplanadı. Allah razı buladırken sefer buladı. Hazır neçi yıl bu geller var? Ketip. 4 yıl bu geller var. 5 yıl bu geller var. 6 yıl bu geller var. Bayağıda aile kogan. Doğru mu? Aile kogan. Beçaranı ayalı ya ailelik bulup ailelik yemez ya beve bulup beve yemez. O eri seferge ketiyetken de hamiledar kogan, iki aylık hamilesi barıdı. Hazır oşa hamile dünyaya gelip 5 yaşar buldu, dedes kirpkesi tanımıyordu.